Bugun UFC Abu Dhabi kechasi doirasida bir qancha janglar bo'lib o'tadi. Shulardan Umar Nurmagomedov, Tony Ferguson, Shara Bullet, Marlon Vera va ko'plab boshqa jangchilar jang qilishadi. Jonli efir esa siz ekranda ko'rib turgan Telegram kanalimizda bo'lib o'tadi. Ushbu janglardan Umar Nurmagomedov va Shara Bulletning g'alabasidan AdinXbet orqali yaxshigina daromad ishlab toping. Buning uchun kommentariyadagi ssilkadan ro'yxatdan o'tib, promokod degan joyga taqillanmaydi deb kalit so'zini kiriting va millionlaringizga ega bo'ling. Barchaga omad, biz yangiliklarda davom etamiz. 3-avgust kuni O'zbekiston vaqti bilan soat 21:00 da UFC turniri boshlanadi. Uning asosiy jangida rossiyalik Umar Nurmagomedov amerikalik Corey Sandhagenni mag'lub etib, UFC chempionligi uchun asosiy da'vogarga aylanishga harakat qiladi. Tadbirning ikkinchi muhim voqiyasida yengilmagan o'rta vazn toifasidagi rossiyalik Sharobiddin Makumedov Mikhailga qarshi jang qiladi. Shuningdek, UFC muxlislarining sevimlisi amerikalik Tony Ferguson hamyurti Michael Chiesa bilan qarama-qarshilikda 7 mag'lubiyat va mag'lubiyatli seriyasini to'xtatishga harakat qiladi. Turnirning jonli translyatsiyasi Rossiyadagilar uchun Match TV orqali bepul taqdim etiladi. O'zbekistondagilar uchun Telegram kanalimizda onlayn efir qilamiz. Tadbirning asosiy kartasi O'zbekiston vaqti bilan tungi 1:00 da, Sharobiddin Magomedov va Umar Nurmagomedov ishtirokidagi asosiy janglar esa taxminan 4-avgust kuni tungi soat 2:00 atrofida boshlanadi. Agar Max Holloway Ilya Topuriyani mag'lub etsa va UFC rahbariyati unga Arman Sarukyanga emas, balki navbatdagi yengil vazn toifasida chempionlik kamarini berishga qaror qilsa, noma'lum muddatga safdan chiqqan Islam Makhachev Max Holloway'dan chempionlik kamarini himoya qilishga tayyor. Islam Makhachevning gaplari: "Men allaqachon Armanni mag'lub etganman. Agar UFC uni keyingi o'ringa qo'ysa, muammo yo'q. Lekin bu men uchun unchalik qiziq jang emas. Menga yangi nomlar, yangi qiyinchiliklar kerak. Agar Max Ilyani mag'lub etsa, qilaylik. Menga uning BMF kamari kerak emas. Lekin Max yaxshi nomga ega. Bu muxlislar uchun qiziqarli jang bo'ladi. Oldingi jangda Max ajoyib o'yin ko'rsatdi. U Gedjini mag'lub etdi, uni nokautga uchratdi. Agar u Ilya Topuriyani mag'lub etsa va bu uning uchun qiyin jang bo'lsa va UFC bizning jangimizni tashkil qilmoqchi bo'lsa, men bunga tayyorman", dedi Islam Makhachev. Avvalroq Islam Makhachev qo'lidan olgan jarohati tufayli shu yil oxirigacha safdan chiqqani ma'lum bo'lgandi. Umuman olganda, Arman haqli ravishda keyingi o'rinda va Islam bilan kurashish kerak. Shundan keyin biz Max bilan Islamni jangini ko'rishimiz mumkin va Max Holloway Topuriyani mag'lub etadi. Men bunga deyarli ishonaman. Dustin Poirier Islam Makhachev qo'ldan jarohat olib, noma'lum muddatga safdan chiqqani haqidagi ma'lumotga izoh berdi. Uning so'zlariga ko'ra, agar tashkilot vaqtinchalik chempionlik kamari uchun jangga qaror qilsa, u Arman Sarukyan bilan Islam Makhachev o'rniga jang qilishga tayyor. Dustin Poirierning gaplari: "Ha, albatta, meni Sarukyan bilan vaqtinchalik chempionlik uchun jang qiziqtiradi. Men hayronman, ular bu borada nima qilishmoqchi? Arman Islamni kutadimi? Islam qachon qaytib keladi? Lekin unga operatsiya kerakdek. Shuning uchun biz kuzatamiz. Yengil vazn toifasi so'nggi yillarda mutlaqo aqldan ozdi", dedi Dustin Poirier. Holat haqida mening shaxsiy fikrim. Ehtimol Dustin shunchaki ahmoqona savolga javob bergan. Ishonchim komilki, uning o'zi oxirgi 5 jangida 3 marta mag'lubiyatga uchradi. Mag'lubiyatga uchragan jangchiga vaqtinchalik bo'lsa ham chempionlik jangini berish xato ekanligini Dustinning o'zi ham tushunib turibdi. Bizda faqat Islam va Arman jangi bor. Divizyondagi qolganlar kamar uchun kurashga chiqish uchun kamida 1-2 jang o'tkazishlari kerak. Chempionning qaytishiga biroz vaqt qoldi va biz muxlislarga Arman va Islam jangini ko'rish juda ham qiziq. Video va yangiliklar haqidagi shaxsiy fikrlaringizni kommentariyaga yozib qo'ying. Sizlar bilan har kunlik tezkor sport yangiliklari bilan tahlil MMA kanalida. Ertangi rolikda ko'rishguncha barchangizga xayr.